Qaysi ayolni ko'rgansiz chiroyli bo'lgisi kelmaganini? Hamma birinchi bo'lib nima qiladi? Boradi, oynaga qaraydi, yuziga qaraydi, bir husniga qaraydi, keyin kayfiyat ko'tariladida. O'zini oynada bunaqaroq ko'rsa, qanaqa bo'ladi kayfiyat? Har qanday ayol kishi go'zal bo'lishni xohlaydi va bunga qarab intiladi. Bu uchun eng muhim sizga ko'rsatma: insulinni normada ushlab turish. Aynan bu ayolni qaraydigan bo'lsangiz, doim kayfiyati yo'q, horg'in, ertalab turganda shishlar, terisini rangini o'zgarishi, undan tashqari doim dunyodan norozi. A bu ayolni ko'radigan bo'lsangiz, doim kayfiyati ko'tarinki, oynaga qaraganda o'ziga yoqadigan, farzandlari bilan xushchaqchaq va yaxshi настрой dagi ayolni ko'rishingiz mumkin. Bunga esa sabab insulindir. Insulin agar organizmda balansini ushlab turmasak, biz nima bilan aziyat chekamiz? Doimiy charchoq, undan tashqari ortiqcha vazn, undan tashqari kayfiyatning yo'qligi va oxir oqibat biron bir surunkali kasallikni orttirish bilan aziyat chekamiz. Agar siz ham doim chiroyli bo'lib yurishni xohlasangiz, albatta insulin bilan bog'liq bo'ladigan muammolaringizni hal qiling. Kommentariyaga "insulin" so'zini yozib qoldiring, man esa sizga o'zimni qo'llanmamni berib o'taman.